Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Chilonzor tumani, O'zbek film mahallasida joylashgan. Uyimiz 3 sotix, 8 ta xona va 2 ta holdan iborat. Uyimiz atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket, hamma sharoitlar bor. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, uyimizning yoniga mana shunaqa zelenoy zona qilib qo'yilgan, ograждениелар qilinib va uyimizga kirishimizda mana shunaqa chiroyli qilib burchatka qilib qo'yilgan. Va hovlimizga mana shunaqa chiroyli temir darvoza o'rnatilgan. Hozir hovlimizni ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirganda bu yoqda darvoza xonamiz joylashgan. Bu darvoza xonamizga bemalol 3 ta mashina sig'adi. Uyimizning fasadi va devorlariga travertin sepilgan va ko'rib turganingizdek, hovlimizga mana shunaqa chiroyli qilib burchatka terib qo'yilgan va barcha xonalarimizga mana shunaqa sifatli eshik romlar o'rnatilgan. Uyimiz 2 qavatdan iborat, 3 ta urvilli uy. Hozir bu yoqdan ham bitta ko'rsatib o'taman. Va hovlimizga mana shunaqa zelenoy zona qilib qo'yilgan. Juda ham shinam uy, uycha kirganda guvoh bo'lishingiz mumkin. Bu yerda hovlimizni hojatxonasi joylashgan. Va bu yerda podvalimiz joylashgan. Uy ichidan ham podvalga tushsa bo'ladi. Podvalimizga hozirroq to'xtalib o'tamiz. Hozir sizlarga uy ichini tanishtirib o'taman. Uyimizga kirganda bu yerda hol joylashgan. Ko'rib turganingizdek, hovlimizning o'rtasiga mana shunaqa garderobniy qilingan, o'zgacha bir did bilan remont qilib qo'yilgan, alohida proyekt asosida qurilgan uy. Ko'rib turganingizdek, hamma xonalarimizga mana shunaqa MDF eshiklari o'rnatib ketilgan. Uyimizni a'lo darajada yevro remont qilib qo'yilgan. Abo'ylarimiz ham hammasi mo'yishli, sifatli abo'ylar yopishtirilgan. Birinchi qavatimizda 100% tepli pol qilingan, faqat mana shu zalimizda tepli pol qilinmagan. Lekin bu yerda ko'rib turganingizdek, sifatli radiatorlar o'rnatib ketilgan. Uyimizga sifatli romlar bilan birgalikda fasad qismini o'ziga mana shunaqa xavfsizlik panjaralari ham o'rnatib ketilgan. Bu yerda zal bo'ldi. Bu yerdan ikkinchi qavatga ham chiqib ketsa bo'ladi. Ikkinchi qavatimizga hozirroq to'xtalib o'tamiz. Va bu yerda oshxonamiz joylashgan. Oshxonamiz ham mana shunaqa alohida darajada remont qilib qo'yilgan va pol qismiga mana shunaqa chiroyli qilib kafe qilingan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelni, televizorni hamma sharoitlar bor. Uyimizga bu yoqdan ham kirsa bo'ladi. Bu yog'imiz ikkinchi vход. Va ikkinchi kirish joyimizning to'g'risida mana shunaqa sanuzul joylashgan. Sanuzul jihozlari va lyustralari kelishilgan holda uy egalari tomonidan olib beriladi. Bu yerda bitta zal joylashgan. Bu zalimizning orqa qismi ko'rayotgan bo'lsangizlar, ochuv tashab ketilgan. Bu hovlimizning orqa qismi. Havo aylanib turish uchun yoki sushka qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu yerda roditelskaya spayna joylashgan va bu yerda o'zini sanuzuli bilan birga va bu yerda ko'rib turganingizdek garderobi bilan birga. Hozir ikkinchi qavatdagi xonalar bilan ham tanishtirib o'taman. Videomizni oxirigacha ko'ringlar. Uyimiz to'g'risida yana ham ko'proq ma'lumotga ega bo'lasizlar. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, zinalarimizda ham mana shunaqa chiroqlar o'rnatilgan. Bu yerda ikkinchi qavat hovlimiz joylashgan. Ikkinchi qavatimiz ham xuddi birinchi qavatimizga o'xshab a'lo darajada yevro remont qilib qo'yilgan. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, hovlimizning bir qismiga mana shunaqa 3D aboy qilingan. Bu ikkinchi qavatimiz ham 100% tepli pol qilingan, faqat bitta mana shu xonamiz tepli pol qilinmagan. Lekin bu xonamizga ko'rib turganingizdek, mana shunaqa sifatli radiatorlar qo'yib ketilgan. Bu yerda roditelskaya spayna joylashgan. Bu yerda o'tganimizdek, faqat fasad qismida mana shunaqa xavfsizlik panjaralarini ko'rishingiz mumkin. Va bu yerda o'zini sanuzuli bilan birga.
Bu ikinci xatımızda bitti Roditelskaya Spaniya ve ikkita detskiy dan iborat. Bu yerda ikinci qavat общий sanuzovimizda joylashgan. Va bu yerda detskiy spaniyamizda joylashgan. Bino 3ta bola sig'adi bu yerga. Va bu yerda ikkinchi detskiy spaniyamizda joylashgan. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, hamma xonalarimizga mana shunaqa rezetka tashlab ketilgan va kabelni televizyon uchun kabel tashlab ketilgan. Hozir podvalimizni ham ko'rsatib o'taman. Bo'yib o'tganimdek, podvalimizga uydan ham tushsa bo'ladi, hovlidan ham tushsa bo'ladi. Bu yerda podvalimizga joylashgan. Podvalimizda ham 100% tepli pol qilingan, faqat kotelning xonamizda tepli pol yo'q. Qadroq ko'rsatib o'taman. Bu yerda bitta xonamizda joylashgan. Bu yerni dam olish xonasi qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bilard yoki stol tennis ham qo'yib qo'ysak bo'ladi. Bu yerda bitta xonamizda joylashgan. Rezetka har 2 metrda tashalganidan, demak bu yerni kompyuter xona qilib qo'ysak bo'ladi bemalol. Va bu yerda zinamizdan tegidan unumli foydalanib, xolodniy komnata qilib qo'ysak ham bo'ladi. Va bu yerda uzun yana bitta xonamiz bor. Bu yerni proyekt bo'yicha sport zalga mo'ljallangan. Olgan odam o'ziga qarab sport zal qilib qo'ysa bo'ladi bemalol. Bu yerda kotelning xonamizda joylashgan. Boyit o'tganimdek, faqat mana shu xonamizda tepli pol yo'q, podvalda. Bu yerda kachovimiz, bu kachovimiz dukkunterni kachov, hamma oborudovaniyalarimiz italyanskiy va bu yerda ikkita nasos va bu yerda boylerimiz turibdi. Bu boylerimiz 200 litr hajmga ega. Va bu yerdan ham hovliga chiqib ketsa bo'ladi. Hozir chiqib ko'rsatib o'taman. Bu uyimizni 320 ming deyishib o'tdi, yana kelishiladi. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosinglar, kommentinglarni kutamiz.